assalomu alaykum xush kelibsiz bugun sizlar bilan turk oshxonasiga mansub bo'lgan bazlama nonlarini tayyorlaymiz buning uchun yuz millilitrda issiq suv bir choy qoshiqda shakar bir osh qoshiqda drojja va ikki uch osh qoshiqda un solib yaxshilab aralashtirib apara xamir tayyorlab olamiz apara xamirimizni 8-10 minut davomida oshirishga qo'yib qo'yamiz bu orada droжаrmiz yaxshilab ko'pchib chiqishi kerak bo'ladi mana hammasini yaxshilab bir xil massaga olib kelib olgandan keyin ustini yopib sakkiz o'n minutga qo'yib qo'yamiz дрожжаmiz ko'pchib chiqishi kerak mana xuddi shunaqa ko'rinishda ko'pchib chiqadi endi xamir qilishni boshlaymiz xona haroratidagi yuz millilitrdagi qatiq yoki kefirimizni olamiz bir choy qoshiqda tuz ikki uch osh qoshiqda o'simlik yog'i solib yaxshilab aralashtiramiz va unimizni elakdan chiqarib xamir qorishni boshlaymiz 350 g atrofida un ketadi qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qorib olamiz oshirma xamirlar o'zi yumshoqroq qoriladi yaxshi oshib chiqishi uchun mana xamirimizni tayyorlab oldik endi idishimizni ozgina yog'laorib xamirlarimiz ustini ozgina yog'laymiz idishga yopishmasligi uchun va strech bilan yopib 40 50 minut atrofida oshirgani qo'yib qo'yamiz xona haroratida oshib chiqishi kerak bo'ladi mana oradan vaqt o'tib xamirlarimiz oshib chiqdi endi ozgina unlab unlab stolimizga olamiz xamirni va ortiqcha havolardan chiqazib yuboramiz zuvalacha yasab olamiz o'zimizga kerakli kattalikdagi bo'laklarga bo'lamiz man olti bo'lakka bo'lib oldim manda maydaroq maydaroq qildim o'zimizga kerakli bitta xamir olib qolib qolganini ustini yopib qo'yamiz unlab unlab xamir yoyib olamiz qalinroq yoyiladi bazlama xamiri man ozgina yupqaroq qilib yuordim sal kattaroq yoyib yuordim ko'rsatib o'tganimdan ozgina qalinroq bo'lsa yana ham yumshoq bo'lib chiqadi quruq tavaga tavaga xamirimizni solamiz qizib turgan tavaga o'ttiz sekund o'ttiz sekundda ta ikkala tarafni ag'darib olamiz va oradan bir minutla vaqt o'tgandan keyin o'zi sekin ko'tarilishni boshlaydi dрожа o'zini ishini ko'rsatadi xuddi shu ko'rib turganinladek bo'lib ko'tarilib chiqadi o'rta olovda ikki uch minut davomida ikkala tarafni tilla kirgizib qizartirib pishirib olamiz man videoni tezlashtirib olganman sizlarda ozgina sekinroq bo'ladi bu bo. aytib o'tganimdek 1 minutni ichida ikkala tarafni 30 sekund 30 sekundda aylantirib olasizlar va qizartirib pishirish uchun yana 2-3 minut vaqt ketadi bitta bazlamani tayyor bo'lish uchun 3-4 minut vaqt ketadi mana ikkinchisi ham xuddi shu ko'rinishda pishirib olamiz barchasini xuddi shunaqa qilib tayyorlab olamiz tayyor bazlamalarimizga sariyog' surib ko'katlar bilan dasturxonga tortishimiz mumkin sariyog' surib o'rab qo'ysanglar salafan bilan judayam yumshoq bo'lib ketadi oralari ham yaxshi pishib chiqqan judayam yumshoq mazali bazlamalarimiz tayyor istaganinglarcha dasturxonga tortishinglar mumkin hammaga yoqimli ishtaha keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling